Og'a turgin endi, hayotga qaytgin. Hayotda o'zgadek bo'lganing yetar. Endi biroz qayg'udan qalbingni artgin. Bu umr o'tgandek qolgani o'tar. Og'a turgin endi, ko'zing yoshlama. Hayotning og'riqli kunlarin qoldir. Endi tugaganda yana boshlama. O'zgalar qalbida muhabbat to'ldir. Og'a turgin endi, bevafo dema. Bu qalbing tubidagi sevging o'tkinchi. Ha, biroz og'ritadi ko'nik kuningcha. Seni tark etgan yorning sog'inchi. Og'a turgin endi, sherligin ko'rsat. Ishonmaganlarga neligin ko'rsat. Ko'rolmaganlarga borligin ko'rsat. Bugun keldi shunday kun, shundayin fursat. Tur endi og'ayni, jahl bilan tur. Mayli bugun g'azab va qahr bilan tur. Yotishda insonlikka yetgaydir putur. Tong sahar turuvchi quyosh bo'lib tur. Omadsiz kunlaringni unutganmisan? Yoshinday bo'lishiga ko'nikkanmisan? Nahotki sen shunday qolish istaysan? Turgin sen omadli, baxtli bo'lib tur. Aytaman bir sirni, o'rgat hammaga. Sen g'amgin holingda yashnay olmaysan. Yaxshilik istasang yaxshi bo'l avval. Boy bo'lish istasang boy bo'lgin avval. Xotirjam bo'lmasang ishlamas aqling. Har kuni siqilar, qiynalar qalbing. Sen baxtli bo'lmasang kelmaydi baxting. So'nggi so'z, tur og'a, ishonch bilan tur.